tandirdan uzilgan nonlarni qopga solib chiqib, ochlarga ulashayotgan navkarlardan biri Tohir edi. Avval u ham menga nayza sanchib, onamni o'limiga sabab bo'lgan yog'iylarga xizmat qilgani kelganmi men, deb achchiqlandi-yu, lekin uvada kiyingan, bo'yinlari qiltiriqdek bo'lib qolgan och o'smirlarga, chollarga, ayollarga ko'zi tushganidan keyin xovuri bosildi. Ichkaridan ola qopda issiq non ko'tarib chiqar ekan, balki bu ayollarning orasida Robiya ham bordir deb o'ylandi. Yoki Robiyani ko'rgan bilganlar uchrab qolar. Tohirning boshida tulki telpak, egnida pocha postin, so'nggi oylarda mudom otliq yurib, qadam olishi xiyla o'zgargan. Uzangiga o'rganib ketgan oyoqlari yerda avvalgiday ravon odimlay olmaydi. Ammo qo'llari chavandozcha bir chaqqonlik bilan qopga tez tushib chiqadi. Ko'zlari loq ochlar Tohirning o'zini emas, non ulashayotgan qo'llarini ko'rishadi xolos. Ularning ko'pi imillab, kichik-kichik qadam tashlab juda sekin harakat qilishadi. Yo'llarida kichkina ariq yoki do'nglik uchrab qolsa, o'tolmay to'xtab qolishadi. Baquvvatroqlari suyab, ko'maklashib o'tkazib qo'yishadi. Tohir odamlarning har birini sinchiklab ko'zdan kechiradi. Nahotki ularning orasida Robiyani ko'rgan bilgan birorta odam bo'lmasa. Ana, bir ayol ton yopinib yarim o'g'irilib turibdi. Tohir uning yonidagi kampirga qarab, "Xolalar, oralaringda andijonlik yoki quvalik ayollar bormi?" deb so'radi. Kampir tojikcha talaffuz bilan, "Undoqlar yo'q, aylanay," dedi. Tohir yuzlab marta aytgan so'zlarini takrorlab, "Singlimni izlab yuribman," dedi. Sulton Ahmad Mirzoning askarlari Quvadan olib qochib ketganiga 4 yil bo'ldi. "Bechora," deb qo'ydi kampirning yonidagi ayol. Nariroqda nonga ko'z tikib turgan bir kishi sabrsizlanib yo'taldi. Tohir non ulashishda davom etar ekan, 35 yoshlardagi siyrak malla mo'ylovli novcha bir kishining qarshisida to'xtadi. "Siz ilgari navkar bo'lganmisiz?" Yuzi shinqiragan bu odam xavotirli tovush bilan, "Ha," dedi. "Qachon?" "Ko'p yil bo'ldi." "Andijonga borganmisiz?" "Yo'q, berirog'idan qaytganmiz." Bu odamning talaffuzi o'shanda Robiyani qopga solib olib ketgan jo'xchi yigitlarni eslatdi-yu, Tohirning vujudi qaltirab ketdi. Ehtimol, bu o'sha bosqinchilarning biridir. MTRK audio kitoblar. Tohir orqasiga o'girilib, novvoyxona tomonida turgan sherigini chaqirdi. Qopning tagida qolgan nonlarni unga berdi-yu, malla mo'ylovli kishini bilagidan olib bir chetga boshladi. U odam qo'rquvdan bo'shashib, kalovlanib to'xtab qoldi. "Ukajon, men bir bechora odamman. Meni qo'yib jubaring." Tohir kalavaning uchini shu odam topib berishi mumkinligini sezib, muloyimroq gapirishga tirishdi. "Non olasiz. Sizga ko'proq non beraman. Menga rostini ayting. Sulton Ahmad Mirzoga navkar bo'lganmisiz?" "Bo'g'am men. Andijondan beridagi Quvaning ko'prigidan o'tganmisiz?" "Qaysi ko'prik? Sinib ketib bizni xarob qilgan ko'prikmi?" "Xuddi o'zi," dedi Tohir g'azab aralash quvonch bilan. "Mana o'sha bosqinchi." Tohir unga hozir xanjar ursa bir alamdan chiqar edi. "Ammo Robiya nima bo'ladi? Buni o'ldirsa, Robiyani kimdan so'roqlab topadi?" Tohir malla mo'ylovli yigitni yoqasidan olib qahr bilan silkitdi. "Robiya qani? Ayt tezroq." Ochlikdan darmoni ketib zo'rg'a yurgan yigit Tohirning siltalashidan to'kilib parchalanib ketadiganga o'xshardi. U nafasi ichiga tushib, "Qaysi Rokiya?" dedi. "Rokiya emas, Robiya. U qizni quvadan olib qochib qayoqqa olib bordilaring?"
Hozir qayerda? Rostini aytmasang, kallangni olaman. Ayt. Ukajon, men Robiya degan qizni ko'rganim yo'q. O'ldirsang mayli, o'ldir. Lekin mendan bekorga gumon sirama. O'shanda men qizni olib qochadigan ahvolda emas edim. Tug'ishgan ukam ko'prikdan jig'ilib suvga og'ib o'ldi. Qamishlarning orasidan 3 kun qidirib o'ligini topa olmadim. Balchiq jutib ketgan ekan. Tohir o'sha ko'prikni o'zi buzganini esladi. Malla mo'ylovli yigitning ko'zlari yoshlanganini ko'rdi-yu, uning yoqasini qo'yib yubordi. Robiyani qopga solayotgan jo'xchi yigitlardan biri ikkinchisini Juman deb atagani Tohirning yodida qolgan edi. U qarshisida ko'zlari mo'ltirab turgan odamga tikilib, "Oting nima?" dedi. "Otim Mamat." "Mamatmi yo Jumanmi?" "Uka, ishonmasangiz mana shu mahallaning odamlarini chaqirib so'rang. Otim Mamatligini hamma biladi. O'zim ko'nchi kosibman." Tohir o'zicha o'ylandi. Agar ukasi quvoda balchiqqa botib o'lgan bo'lsa, bu ham mening g'iribonimdan olishga haqqi bor. Shu o'y ta'sirida Tohir jahlidan tushdi. Mamatga yana sizlab gapira boshladi. "Jumanni bilarmidingiz?" Mamat peshonasini ushlab nimanidir eslashga tirishdi. "To'xtang, to'xtang. Juman maymoq deganimiz bo'lar edi. Sheriklari bilan o'sha yoqdan ikkita qiz olib qochib kelgan deb eshitib edim. Samarqandga olib kelganmi? Qizlarnimi? Bunisini bilmadim. O'ra tepaning naryog'ida Oqsuv degan soy bor. Oqsuvga jetganimizda podshomiz o'lib qoldi. O'shanda bir alg'ov-dalg'ov boshlandi. Mana haligacha bosilmaydi. Navkarlik ham jonimga tegdi, bo'shab ketdim. Juman maymoq hozir qayerda?" "Bilmadim o'u. 3-4 yildan beri ko'rgan emas men. Battarin jigit edi. O'lib ketdimi? Yo boshqa podshoning xizmatiga o'tib ketdimi? Podsho ham ko'p-ku. Toshkentda Mahmudxon degani, Turkistonda Shayboniyxon degani, Hisorda yana birovi. Bu podshohlarning urush janjallari boshlaridan qolsin," dedi Tohir kuyinib. "Siz bir kosib bo'lsangiz, men bir dehqon edim. Kelib-kelib bizday zahmatkashlarni bir-birimizga dushman qilib qo'ygan zamonaning uyi kuysin." MTRK audio kitoblar. Mamat Tohirning xanjar izi qolgan yuziga endi botinibroq qaradi. "U qiz kimingiz bo'lar edi, uka? Singlingizmidi?" "Ko'zimning oq u qorasi edi." Mamat gap nimadaligini fahmlab, Tohirga xiyol hayratlanib tikildi. So'ng uning armon to'la ko'zlarini ko'rib, bu yigitga o'zini allanechuk yaqin sezdi va unga tasalli bergisi keldi. "Xudo xohlasa tovuladi. Mening tanish bilishlarim ko'p, uka. So'roqlayman, xotinimga aytaman, ayollardan surishtiradi." Mamatning astoydil yordam bermoqchi ekanini sezgan Tohir uni yengidan oldi-yu, "Bu yoqqa yuring," dedi. Mamatni nonvoyxonaning yo'lagiga olib kirdi-da, ichkaridan 4 non olib chiqdi. "Oling, siz bu yerga nonga kelgan edingiz." Mamat nonlarni titroq qo'llari bilan olib qo'yniga tiqdi. Issiq bug'doy nonining hidi va taftidan og'ir-og'ir nafas olib, ustma üst yutundi. U har qancha och bo'lsa ham, Tohirning oldida darhol non kavshashdan o'zini tutdi. Faqat nonning hididan mast bo'lganday ezmalanib gapira boshladi. "Nonday aziz bo'ling, uka. Biz ko'rgan kunlarni hech ko'rmang. Qo'ldan berganga qush to'ymas. Jotib jesang, bu non 2 kunga ham yetmaydi. Lekin men shuning kuchi bilan qishlog'imga yetib olaman. Ana u tovning orqasida og'a-inilarim bor. Biz O'zbekning Qo'yonquloq urug'idanmiz. Qishlog'imga yetib borsam, 1-2 qop g'alla tovib kelaman. Lekin bo'sh qop tik turmas ekan, uka. Bitta cho'bir otim bor edi. Kuzda so'yib jeb qo'ydik. Piyoda ketay desam,
och odam tovda jig'ilib sovuqda qotib o'laman deb qo'rqdim. Mana endi qo'rqmasam bo'ladi. Men sizni qayerdan topaman? Dedi Tohir unga avvalgi va'dasini eslatib. Ko'nchilik guzarida uyim bor. Mamat polvon desangiz hamma biladi. Bir vaqtlar polvon edik uka. Mana endi gavdamizni zo'rg'a ko'tarib yuribmiz. Esingizda bo'lsin. Qizning oti Robiya. Mamat polvon bu nomni bir ikki takrorlab xotirasiga joylagach, agar xabari chiqsa, sizni qayerdan topaman dedi. Qosimbekning navkari men. Otim Tohir. Xo'p, Tohirbek. Men sizni qidirib topaman. Bizning odamlar sizga jamanlik qilgan bo'lsa, siz menga yaxshilik qildingiz. Bu yaxshiligingizni albatta qaytaraman. Xayr. Tohir uning orqasidan qarab qoldi. Quvada ukasining balchiqqa botib o'lganiga men sababchi bo'lganimni bilsa nima qilarkin deb o'ylandi. Mamat esa narroqqa borib, shosha-pisha qo'yniga qo'l tiqdi-yu, issiq nondan bir burda uzib olib, tez og'ziga soldi. Audiokitob. Pirimqul Qodirov. Yulduzli tunlar.